Stiven Kovi muvaffaqiyatli insonlarning 7 ko'nikmasi. Shaxsiy kamolotning qudratli quroli. 5-ko'nikma. Tushuning va tushunarli bo'ling. Empatik muloqot tamoyillari. Qalbimizning aqlimizga noma'lum o'z sabablari bor. Paskal. Tasavvur qiling, ko'rinishingizda muammo tufayli oftalmologga murojaat qildingiz. Shikoyatingizni diqqat bilan tinglagach, shifokor ko'zoynagini yechdi va sizga uzatdi. Mana buni taqib ko'ring. Bu ko'zoynakni 10 yildan beri taqaman, u menga katta yordam bergan. Uyimda yana bitta bor, bunisini o'zingizga olib qolishingiz mumkin, dedi. Qanday dahshat, dedingiz ko'zoynakni taqib. Hech narsani ko'rmayapman. G'alati, ajablandi shifokor. Menga yaxshi yordami tekkan-ku. Yana bir bor harakat qiling-chi. Harakat qilyapman. Hamma narsa xiralashib, chalkashib ketyapti. Sizga nima bo'lyapti? Ijobiy o'ylashga urinib ko'ring. Men ijobiy hech narsa ko'rmayapman. G'irt noshukur ekansiz, dedi shifokor toqati toq bo'lib. Sizga shuncha yordam berganimni bilmadingiz. Endi kelasi safar siz ishingiz tushsa, shu oftalmologga yana murojaat qilasizmi? Taxminimcha yo'q. Tashxis qo'ymasdan oldin retsept yozadigan shifokorga ishona olmasangiz kerak. Lekin o'zimiz-chi? Muloqotda tashxis qo'ymasdan turib retsept yozib bergan holatimiz bo'ladimi? Qani, asalim, senga nima bo'lyapti? Ochiqroq aytginchi. Bilaman, bu qiyin, lekin seni tushunishga harakat qilaman. Bilmayman, oyi, siz bularni ahmoqlik deb o'ylasangiz kerak. Albatta unday emas, bolam. Menga ko'nglingni ochsang bo'ladi, o'zing ayt. Seni yana kim menchalik yaxshi ko'radi? Men faqat sening farovonliging, shodliging haqida qayg'uraman. Xo'sh, nima bezovta qilyapti seni? Bilmasam. Kela qol, asalim, ayt menga. Rostini aytsam, endi maktabni yaxshi ko'rmayman, menga yoqmay qoldi. Nima deysiz? Ishonqiramay. Bu nima deganing? Endi maktabingni yaxshi ko'rmay qolganing nimani anglatadi? Biz keltirgan shuncha qurbonliklardan keyin ta'lim kelajaging poydevori. Agar sen opangdan namuna olsang, yaxshi o'qishni boshlaysan va maktabingni yaxshi ko'rib qolasan. Senga necha marta o'zingga kelib olishing kerakligini aytdik. Sen qobiliyatli bo'lasan, faqat qobiliyatingdan foydalanmaysan, xolos. Qattiqroq harakat qil. Maktab haqida ijobiy narsalarni o'yla. Jimlik. Endi esa seni nima bezovta qilayotganini aytib ber. Biz hamisha shoshib yaxshi maslahatlar bilan muammoni hal etishga moyilmiz, biroq uning asl mohiyatini o'rganib chiqib, chuqur tahlil qilishni unutamiz. Shaxslar aro munosabatlar bo'yicha o'rgangan eng muhim tamoyilimdan biri bir og'iz gap bilan quyidagicha ifodalash mumkin. Avvalo, tushunishga, so'ngra tushunarli bo'lishga intiling. Bu shaxslararo samarali muloqotning bosh kalitidir. Fe'l-atvor va muloqot. Hozir siz men yozgan kitobni o'qiyapsiz. Yozish va o'qish ikkisi ham muloqot shaklidir. Xuddi shunday gapirish va eshitish ham. Umuman olganda, muloqotning 4 ta asosiy ko'rinishi shulardan iborat. Ushbu muloqot shakllaridan kamida bittasi uchun qancha vaqt sarflashingizni hisoblay olasizmi? Muloqot qobiliyati ishlaringiz samaradorligi uchun juda muhimdir. Muloqot hayotimizdagi eng muhim mahoratdir. Uxlamagan vaqtimizning asosiy qismini muloqotga bag'ishlaymiz. Bir narsani ko'zdan qochirmang. Siz o'qish, yozish va gapirishni bir necha yillar davomida o'rgangansiz, lekin tinglashchi? Boshqa insonni tinglab, chinakamiga anglashni va hodisalarni uning ko'zi bilan ko'rishni o'rganish uchun nima qildingiz? Qiyosan olib qaralsa, haqiqatan juda kam insonlar tinglash mashg'ulotlariga boradi va aksariyat hollarda
O'sha mashg'ulot shaxs etikasi doirasida qolib ketib, o'zga insonni tushunish uchun o'ta zarur bo'lgan fe'l-atvor va munosabat asosida qo'yilmaydi. Agar siz men bilan samarali muloqot o'rnatishga intilsangiz, menga, turmush o'rtog'ingizga, qo'shningizga, boshlig'ingizga, hamkasbingizga yoki do'stingizga ta'sir o'tkazmoqchi bo'lsangiz, avval meni tushunishingiz kerak. Bu esa faqat texnika bilangina amalga oshmaydi. Agar men sizning kichik bo'lsa-da eshitish texnikasidan foydalanayotganingizni sezsam, buni ikkiyuzlamachilik va nosamimiylik sifatida qabul qilaman. Nega bunday qilayotganingizni, maqsadingizni o'ylab boshim qotadi. Siz bilan ochiq muloqot qilishga ehtiyot bo'laman. Menga ta'sir etish kalitingiz birinchi galda shaxsiy namunangizdir. Namunangiz boshqalarning siz haqingizdagi fikri yoki siz haqingizda nima deb o'ylashini istashingizdan emas, aksincha fe'l-atvoringizdan, aslida qanday insonligingizdan tabiiy ravishda kelib chiqadi. Fe'l-atvoringiz hamisha o'zidan nur taratadi, muloqot qiladi. Shu orqali uzoq muddatli munosabatlarda siz to'g'ringizda aniq xulosalar qilaman. Sizga ishonch yoki ishonchsizlik bildiraman. Agar hayotingiz bir issiq, bir sovuq bo'lsa, siz bir vaqtning o'zida ham qo'pol, ham mehribon bo'lsangiz, eng muhim shaxsiy hayotingizdagi xatti-harakatingiz bilan jamoatchilik oldida o'zingizni tutishingiz o'rtasida farq bo'lsa, siz bilan ochiq muloqot qilishim, sizga qalbimni ochishim juda qiyin. Bu holatda sizning mehringiz va qo'llab-quvvatlashingizga qanchalik muhtoj bo'lmay, yoningizda o'zimni xavfsiz his qilmayman. Sizni dardlarimni ayta oladigan inson sifatida ko'rmayman. Kim biladi keyin nima bo'lishini. Lekin sizga yuragimni ochmasam, mening hissiyot va muammolarimni tushunmasangiz, menga jo'yali maslahat bera olmaysiz. So'zlaringiz to'g'ri bo'lishi mumkin, biroq menga hech qanday aloqasi yo'q. Meni hurmat qilishingiz va qadrlashingizni aytarsiz balki. Bunga juda ishongim keladi, biroq tushunmagan odamingizni qanday qilib hurmat qilishingiz mumkin? Eshitayotganim quruq gaplar. Men esa quruq gaplarga ishonmayman. Men juda jahldor va hujumkor ko'rinishim mumkin. Bu mening ta'siringizga tushib qolishdan qo'rqayotganimni bildiradi. Siz o'zimga xos shaxsiyatimni ko'rmaguningizcha maslahatlaringizni qabul qilmayman. Shu bois shaxslar aro muloqot jarayonida samarali bo'lishini istasangiz, empatik tinglash mahoratini egallashingiz kerak bo'ladi. Bu mahorat fe'l-atvorga asoslangan bo'lib, samimiylik va ishonch niholiga suv qo'yadi. Bundan tashqari, hissiyot bankida hisob raqamlari ochishingiz lozim. Bu qalblar o'rtasidagi muloqotni ta'minlaydi. Empatik tinglash. Avvalo, tushunishga, so'ngra tushunarli bo'lishga intilish ko'nikmasi juda chuqur paradigma almashinuvidir. Odatda biz tushunarli bo'lishga intilamiz. Aksariyat odamlar tushunish uchun emas, balki shunchaki javob qaytarish uchun tinglaydi. Ular yo gapiradi yoki gapirishga tayyorgarlik ko'radi. Bunday kishilar hamma narsaga o'z paradigmalari orqali qarab, boshqalarning hayotiga o'z tarjimai holini joylaydi. Voy, aytayotganlaringiz menga juda tanish. Men bilan ham xuddi shunday bo'lgan edi. Keling, aytib beraman. Ular o'z hayotini doimiy ravishda boshqa odamlarning xatti-harakatlarida namoyish qiladi. Hammaga o'zining shaxsiy ko'zoynagini tavsiya qilgan oftalmologga o'xshaydi. Agar kim bilandir o'g'il, qiz, turmush o'rtoq, ishchi bilan muammoga duch kelsa, bunday insonlarning munosabati o'sha inson shunchaki meni tushunmaydi qabilida o'ylash bo'ladi. Bir ota menga shunday shikoyat qilgan edi. O'z o'g'limni tushunmayman, u meni umuman tinglamaydi. Keling, aniqlashtirib olamiz, taklif bildirdim. O'g'lingiz sizni tinglamayotgani uchun uni tushunyapsizmi?
xuddi shunday. Yana bir bor so'rashga izn bering. Demak, sizni tinglamayotgani uchun o'g'lingizni tushunmayapsizmi? Ha, dedim-ku. O'ylashimcha, kimnidir tushunishingiz uchun avvalo uni tinglash zarur. Nahotki, dedi suhbatdoshim ajablanib. Oraga uzoq jimlik cho'kdi. Aha, dedi u tilga kirib. Aha, lekin men uni tushunaman. Nimalarni his qilayotganini yaxshi bilaman. O'zim ham shunaqa narsalarni boshimdan o'tkazganman. Menga faqat bir narsa tushunarsiz, nega u meni tinglamayapti? Farzandining boshiga aslida nimalar tushgani haqida bu odam zarracha tasavvurga ega emasdi. U shunchaki o'z o'tmishiga nazar soldi va o'g'lining dunyosini angladim deb o'yladi. Ko'pchiligimiz xuddi shunday qadam tashlaymiz. Ongimizda o'zimizning to'g'riligimiz, haq ekanimiz, tarjimai holimiz singib ketgan. Biz tushunarli bo'lishni istaymiz. Boshqalar bilan muloqotimiz umumiy monologlarga aylanadi. Bizni tinglayotganlarning miyasida aslida nimadir g'ujg'on o'ynayotganini hech qachon tushunmaymiz. Tinglashning jami 5 darajasi mavjud. Biz ana shu 5 darajaning dastlabki 4tasidan ko'proq foydalanamiz. Birinchi darajada biz tinglamasdan to'liq e'tiborsiz qoldiramiz yoki o'zimizni xuddi eshitmayotgandek qilib ko'rsatamiz. Ha, to'g'ri, shuni ayting. Galdagi darajalarda biz tanlab eshitamiz, ya'ni ma'lum voqealarga quloq solamiz. Masalan, bog'chaga boradigan farzandimizning to'liq nutqini tinglamaymiz, faqat ayrim qismlariga e'tibor qaratamiz yoki diqqat bilan tinglashimiz mumkin. Bunda suhbatdoshimizning og'zidan chiqayotgan har bir jumlaga bor diqqatimizni beramiz. Bu darajalarning barchasini kundalik hayotimizda doim qo'llaymiz. Biroq tinglashning eng yuqori 5-darajasi hamdardlik, empatik tinglashdan kamdan-kam foydalanamiz. Empatik tinglash deganda men faol yoki reflektiv tinglash texnikasini, ya'ni boshqa insonning gaplariga monand mimika ko'rsatishimizni nazarda tutyapman. Faol tinglash fe'l-atvor va munosabatlardan ayro bo'lib, ko'pincha tinglayotgan insonimizni xafa qilib qo'yadi. Bunday tinglash jarayonida o'z tarjimai holimizni o'rtaga qo'shib ketishga tayyor turamiz. Biz tinglaymiz, lekin bundan maqsad javob qaytarish, nazorat qilish va o'z yo'rig'imizga solish bo'ladi. Empatik tinglash deganda men tushunish maqsadida tinglashni nazarda tutyapman. Chindan ham tushunishga intilishga ishora qilyapman. Bu esa butunlay boshqa paradigma. Siz empatik tinglasangiz, o'zingizni suhbatdoshingiz holatiga qo'yib ko'rasiz. Atrofga uning ko'zlari bilan boqasiz, dunyoni uning dunyoqarashidan kelib chiqib tahlil qilasiz. Bunda suhbatdoshingizning paradigmasini tushunasiz, u nimani his qilayotganini anglaysiz. Empatiya simpatiyadan farq qiladi. Simpatiya, ya'ni hamdardlik, kelishuvning baholash shaklidagi ko'rinishidir. Ba'zida u eng munosib hissiyot va javob bo'ladi, biroq odamlar simpatiyaga juda bog'lanib qoladilar. Bu ularni qaram qilib qo'yadi. Empatik tinglashning mohiyati suhbatdoshingiz bilan kelishishingiz emas, balki uni ruhiy, hissiy va aqliy jihatdan teran tushunishdir. Empatik tinglash shunchaki aytilayotgan so'zlarni tushunish va aks ettirishdan iborat. Muloqot bo'yicha mutaxassislar muloqotning atigi 10% jumlalar orqali ifodalanadi, 30% tovushlar, 60% esa imo-ishoralar yordamida taqdim etiladi, deydi. Empatik tinglashda nafaqat quloq, balki ko'z va yurak ham tinglash uchun muhimdir. Chunki siz so'zlovchining hissiyotlarini, xulq-atvorini tushunish uchun tinglaysiz. Bu jarayonda miyangizning faqat chap emas, o'ng yarimsharlaridan ham foydalanasiz. Siz uni tuyasiz, his qilasiz. Empatik tinglash juda kuchli. U siz haqingizda aniq ma'lumotlarni yetkazib beradi.
Unda siz boshqa insonning miyasi va yuragidagi voqelik bilan yuzlashasiz. Sizning maqsadingiz tushunish. O'zga insonning qalbi bilan chuqur muloqot qilishga diqqat qilasiz. Bundan tashqari, empatik tinglash hissiyot banki hisob raqamiga depozitlar kiritishning kaliti. Chunki biror narsa depozit bo'lishi uchun qabul qiluvchi uni tan olishi kerak. O'zga insonga chindan nima muhimligini tushunmasangiz, joningizni jabborga berib, depozit yaratishga urinishlaringiz havoga uchadi. Empatik tinglashning o'zi hissiyot bank hisob raqami uchun katta miqdordagi depozitdir. U insonga psixologik havo bergani tufayli davolovchi xarakterga ega. Hozir o'tirgan xonangizdagi bor havoni chiqarib yuborishga o'qiyotgan kitobingizga nisbatan qiziqish qoladimi? Hozir o'tirgan xonangizdagi bor havoni chiqarib yuborishsa, o'qiyotgan kitobingizga nisbatan qiziqish qoladimi? Albatta yo'q. Kitobni butunlay unutasiz. Havodan boshqa hech narsa haqida o'ylamaysiz. Jon saqlash yagona maqsadingizga aylanadi. Xonangiz havo bilan to'la bo'lsa, jon saqlash sizni qiziqtirmaydi. Bu inson motivlari sohasidagi eng katta tushunchalardan biridir. Qoniqtirilgan ehtiyojlar motivatsiya bermaydi. Qoniqtirilmagan ehtiyojlargina motivatsiya bera oladi. Jismoniy omon qolishdan keyingi eng katta ehtiyoj bu psixologik omon qolishdir. Inson ruhan tirik bo'lishi uchun uni tushunishlari, qabul qilishlari va qadrlashlari lozim. Suhbatdoshingizni empatik tinglasangiz, unga psixologik havo berasiz. Ushbu hayotiy ehtiyoj qondirilgandan so'ng ta'sir o'tkazish yoki muammoni hal qilishga diqqat qaratishingiz mumkin. Psixologik havoga nisbatan ehtiyoj hayotning har bir sohasidagi muloqotga ta'sir qiladi. Men bu konsepsiyani Chikagodagi seminarda qo'llab, ishtirokchilarga empatik tinglashni o'rgatdim. Ertasi kuni tongda bir kishi yonimga keldi. Kecha kechqurun nima sodir bo'lganini aytishga ijozat bersangiz. Xullas, yirik tijorat ko'chmas mulk shartnomasini qo'lga kiritishga harakat qilayotgandim. Bu masala yuzasidan direktor advokatlar va ko'chmas mulk agenti, ya'ni raqobatchim bilan ko'rishdim. G'olib bo'lishga imkoniyatlarim juda kamdek ko'rindi. Bu kelishuv ustida yarim yil ishlab, bor budimni shunga tikkandim. Meni vahima va sarosima bosdi. Qo'limdan kelgan hamma ishni qildim. Barcha imkoniyatlarni ishga soldim. O'zim bilgan barcha savdo texnikalarini qo'lladim. Menda qolgan yagona variant qarorni biroz uzaytira olamizmi deb so'rash edi. Biroq ish shu darajada cho'zilgan ediki, ular tezroq tugatishni xohlashardi. Men boshi berk ko'chada edim. Shunda miyamga, xo'sh, nega endi urinib ko'rmasligim kerak? Bugun darsda o'rganganlarimni amalda qo'llasam-chi, avvalo tushunishga, keyin tushunarli bo'lishga urinib ko'rsam-chi? Baribir yo'qotadigan hech narsam qolmadi degan fikr keldi va muzokara olib borilayotgan odamga, keling, hozir pozitsiyangizni men bergan maslahat bo'yicha sizni nima tashvishga solayotganini qanchalik to'g'ri tushunganimni aniqlashtirib olaylik. Buni bilganingizdan so'ng taklifimni qayta ko'rib chiqamiz. Men o'zimni uning o'rniga qo'yishga, uning holatiga kirishga urindim. Uning gaplari va ehtiyojlari diqqatimni jamladi. U sekin-astalik bilan ochilishni boshladi. Uni tashvishlantirayotgan narsalarni, kutgan natijalarini qanchalik ko'p his qilib tasvirlaganim sari u tobora ochilib bordi. Axiyri suhbatning yarmida u o'rnidan turdi. Rafiqasiga qo'ng'iroq qildi. Qo'li bilan mikrofonni yopib, menga qarab pichirladi. Ish sizniki. Men butunlay karaxt bo'lib qoldim. Davom etdi suhbatdoshim. Haligacha o'zimga kela olmayapman. U mijozini psixologik kislorod bilan ta'minladi va shu bilan bir qatorda o'zining hissiyot bankini to'ldirdi. Shunday vaqtlar bo'ladiki, insonning dinamikligi shartnomaning texnik jihatlaridan ko'ra muhimroqdir.
Avval tushunish, keyin tushunarli bo'lish, oldin tashxis qo'yib, so'ng retsept yozib berish oson emasmi? Ancha yillardan beri o'zingiz taqib kelgan ko'zoynakni birovning qo'liga tutqazish ancha yengilroq. Biroq bu uzoq muddatli munosabatlarda ta'minot va ta'minot vositasiga putur yetkazadi. Boshqa insonlarni to'g'ri tushunmay, maksimal o'zaro bog'liq ta'minotga erishib bo'lmaydi. Agar insonlarda ularni tushunganliklari haqida his paydo bo'lmasa, hissiyot bankida katta miqdorda depozitga ega bo'lishning iloji yo'q. Empatik tinglash shuningdek xatarli hamdir. Chinakam teran tinglash uchun xotirjamlik zaxirasi kerak. Sababi bu jarayonda siz yuragingizni ochasiz va begona ta'sirni qabul qilasiz. Siz zaif bo'lib qolasiz. Qaysidir ma'noda bu haqiqiy paradoks. Ta'sir etish uchun avvalambor ta'sirlanish kerak. Ya'ni kimgadir ta'sir o'tkazmoqchi ekansiz, uni chindan ham tushunishingiz lozim. Shu bois birinchi, ikkinchi, uchinchi ko'nikmalar fe'l-atvor poydevori hisoblanadi. Ular sizni tashqi zaifligingizni xotirjam qabul qilish uchun zarur bo'lgan ichki markaz, tamoyil markazi bilan ta'minlaydi.